Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman ona. Chapillamay yeb, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, Shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, indirjit, indirjit. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturun, akani qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz a. Assalomu alaykum. Aka, mabodo dofingiz yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais haqida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Voy, akalaring skafandrini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha tayinlanib keldik. Siz qanaqa kelib qoldingiz? Bir kun qo'm paykalda yotuvdim. Uchar likopcha shunday uchib keldi-da, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdi-da, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashkim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Давай. Chanqagandir sizga, yuring suv beray. Mana, Klavisni yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda tok nima qilsin? Холодильник qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan to'k chiqaradigan bo'lib qo'ygan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, iye, Amerikacha ta'm. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda u. Ye, mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qima, immunitet past bolalarga o'xshab. Napas olaver, bet havosi tashkandiki bilan bir xil.